Biznes qiladigan inson uchun eng katta muammo zo'r lokatsiyadan joy topish. Ayniqsa ishlab chiqarish, omborxona yoki katta biznesni rivojlantirish uchun joy kerak bo'lsa, shaharda bunday maydonni topish juda ham qiyin. Lekin bugun siz uchun shaharga yaqin bo'lgan Farg'ona kanali yonginasidan oqib o'tadigan zo'r lokatsiyadan joyni sizga ilindik. Shuncha mehnatimizga, kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yishingizga arziydi albatta. Ushbu noturar joyimizning umumiy maydoni 1,5 gektar. Ichkarida ofis faoliyati uchun 5 ta xona qurib berilgan. Har bir tadbirkorga alohida boshqaruv xonasi kerak bo'ladi albatta. Shu ehtiyojni ham e'tiborga olishgan ekan. Kommunikatsiyalari hammasi mavjud. Gaz, svet, suv deysizmi? Yana batafsil ma'lumotlari kerak desangiz, izohlarga video deb yozsangiz kifoya. Manzil esa O'zbekiston tumani, Katta Qaynar MF, Gulli masjid ko'chasi, 95-uy. Orientir sifatida aytadigan bo'lsam, Katta Qaynar MTP, ya'ni mashina traktor parki yaqinida joylashgan. Shuningdek, hali aytganimdek Farg'ona kanali yonginasidan oqib o'tadi. Xo'p, shuncha katta joyning narxi qancha desangiz, 440 ming dollarga baholashgan edi. Egalariga yangi investitsiya uchun zaruriyat sabab bo'lgan tufayli naqd 140 ming dollarga skidka qilib, "Ha, ana oling" deb 300 mingga berib yuboramiz deyshti. Shu joyni o'zingizniki qilish uchun raqamlarni opisiyaniyada qoldirdik. Aloqaga chiqing, kelishing va biznesingizni yana ham kengaytiring. Yoki shunaqa katta biznes qilaman deb yurgan tanish og'aynilaringizga ushbu videoni shundoqqina tashlab qo'ying. Kim bilsin, balki aynan siz savobli ishga sherik bo'lib qolarsiz.